Bugun Shiya masjidida namozga bosh qo'yayotgan Gulmuhammad sunniy o'zbek oilasida katta bo'lgan. Uzoq yillar Shiya mazhabiga o'tganini yashirib kelgan edi. Yaqinda bu haqda qarindoshlariga aytdi. Aytdi-yu, ko'pchilik bilan rishtalari uzildi. Men shiyalikka kirgan quruvchi Gulmuhammad bilan u ishlaydigan joyda suhbatlashdim. Xotinimga ba'zi baddurat aytibdi-kan sani yering bu mazhabi ketdi sani nikolari arom. Ya'ni payvandlari sucharom bo'lgan. Ba'zi aytgan vaslob u qabul qilmagan, o'shalarning gapini qabul qilmagan, kecha menga aytgan vaslob aytdi, ya'ni sani mazhabing albatta aga arom bilsa menga ayt, tushuntir. Agar men agar birga albatta birga bo'lgani biz arom bo'lsa, bo'yat men sen birga bir ishni yaqsay ketman, bir alol bo'lsay. Ya'ni na bo'yat arom bo'lsay. Boz shu gapni men tushuntirdim aytdim aga. Agar kasik andak tarin insonga aql bo'lsa, fikr qilsa, ya'ni agar u mazhabim bo'lsa, Qur'onga qabuli bor, bu mazhab bo'lsa ham Qur'onga qabuli bor. Xotining sunniyligini qoldi bolalaringizdan? Bale, bale. Xotinim fe'lan sunni, avlodlarim ham oliq kichik ularga bilmaydi. Kasi men aytgan ularga, o'zlaringiz katta bo'lsangizlar, tarix o'qinglar, ya'ni kitob o'qinglar. Har vaqt xushlarga o'sha mazhabga boringlar. Gaplashmayotgan qarindoshlaringiz bormisiz? Bale, bale. Fe'lan ikkitasi vataniga degan qishloqqa degan qishlog'i biz bu Fayzobodga u yerga ikkita o'sha yerga bayzlab berta bu o'sha yerga mana shu yerda taqriban yaznabiz bilan. Mazhab masalasi hassos. Uni almashtirish va o'zga mazhab bilan qarindosh tutinish har vaqt ham xush qarshilanmaydi.